hukm. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli vaziyatlarga munosabatlar berildi. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda o'tkazilayotgan tekshiruv tadbirlari davomida qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Namanganda voyaga yetmagan maktab o'quvchisi Lacetti rusumli transport vositasini olib qochdi. Hafta davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalari va oqibatlari. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi dasturida tanishtirib o'tamiz. Hafta davomida ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan shov-shuvga sabab bo'lgan turli vaziyatlar va ularga tegishli munosabatlar haqida. O'tgan galgi ko'rsatuvimizda barcha harakat ishtirokchilarini avtomobil yo'llari o'yin maydoni emasligini, muzlamali va qorli avtomobil yo'llarida transport vositalariga sirpanish maqsadida turli harakatlar qilmaslik bo'yicha ogohlantirgan edik. Lekin shunga qaramasdan ijtimoiy tarmoqlarda qo'shtirnoq ichida mashhur bo'lishni niyat qilgan o'zi va atrofdagilar hayotini xavf-xatarga qo'yib, qarama-qarshi harakatlanib, avariya holatini keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan turli manyovrlar bilan driftlar qilib harakatlangan haydovchi ijtimoiy tarmoq vakillarining e'tiroziga sababchi bo'ldi. Ayting-chi, bunga nima deysiz? Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida Jamolita qishlog'ida yashayman. O'zim boshqaruvda bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinamni Amir Temur shoh ko'chasi bo'ylab qarama-qarshi yo'lga chiqib, avariya holatini sodir etdim. Drift qildim. Og'aynlarim bilan birga videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga qo'ygandik. Bunaqa bo'lishini bilmagandik. Shoh, 230 drift qilishimi O'zbekiston his qildi-yu. Bo'shimdan afsusdaman, pushaymonman. Bunaqa ijtimoiy tarmoqlarga tarqab ketishini bilmagandik. Bo'shni tengdoshlarimga tavsiya qilmayman. Bo'sh yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Mazkur holat yuzasidan Qashqadaryo viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-5 moddasi 2 qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, baza hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida, ya'ni 3 million so'm jarima jazosi qo'llanildi. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda trekker yonib ketdi sarlavha asosida video tarqaldi. Joriy yilning 22-yanvar kuni soat 00:40larda Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Mirzo Ulug'bek ko'chasi 4-avtokorxona qarshisida haydovchi Budget MCG'ga tegishli trekker rusumli avtoulovda katta tezlikda harakatlanib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi beton to'siqqa urilgan va yo'l chetida harakatsiz to'xtab turgan Zebo Transservis MCG'ga tegishli Isuzu rusumli avtobus bilan to'qnashgan. To'qnashuv natijasida trekker avtoulovining old qismida yong'in chiqqan. Trekker rusumli transport vositasi haydovchisi va uning 3 nafar yo'lovchilari olgan turli xildagi tan jarohatlari bilan shifoxonaga murojaat qilgan. Hozirda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Haydovchi va yo'lovchilarning olgan tan jarohatlarining og'irlik darajasi va mastlik holatini aniqlash bo'yicha sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan. 2023-yil 24-yanvar kuni ijtimoiy tarmoqlarda Spark rusumli transport vositasi haydovchisi Chilonzor tumani Muqumiy ko'chasi bo'ylab boshqa transport vositasiga nisbatan avariya xavfli holat sodir etib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-5 moddasi 2 qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, baza hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida, ya'ni 3 million so'm jarima jazosi qo'llanildi. Barcha haydovchilardan yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishingizni, avtomobil yo'llari o'yin maydoni emas, sodir etayotgan harakatlaringiz o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf solishi mumkinligi bo'yicha yana bir bor ogohlantiramiz. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Namangan viloyatida o'tkazilgan reyd tadbirlari natijasida qoidabuzarliklar sodir etgan haydovchilar aniqlandi.
Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan shahar ko'chalarida tartibni ta'minlash, qoida buzarliklarga o'rnida chek qo'yish, sodir etilgan qoida buzarlik ortidan kelib chiqqan jarimalarni to'lash muddati o'tgan bo'lsa-da, bartaraf etmay kelayotgan haydovchilarni aniqlash maqsadida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Muddati 60 kundan o'tib ketgan qarzdorligi mavjud haydovchilarning transport vositasi avtokon qurilmasi yordamida aniqlanib, inspektorlar tomonidan ushbu avtomashinalar harakatdan to'xtatildi. Qaysidir haydovchi holatni tushunib, xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysungan bo'lsa, yana qaysidir haydovchi qonundan ustun kelishga urindi. Shu kunning o'zida ko'plab haydovchilar qarzdorliklarini bartaraf etgan bo'lsalar, 50 dan ortiq haydovchilarning transport vositalari to'lanmagan jarimalar hisobiga vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Tongda boshlangan reyd tadbiri tunga qadar davom etdi. Qoida buzarliklar ham kunning ayni shu vaqtida avj oladi. Reydlar davomida transport vositasiga taqiqlangan gaz balon o'rnatganlar, svetofor qizil ishorasiga bo'ysunmaganlar, tezlikni me'yordan oshirganlar, yuk tashish qoidalarini buzgan va boshqa turdagi qoida buzarliklarni sodir etgan haydovchilar aniqlanib, ularning barchasiga qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Ikkita avtomashina boshqarish haydovchining o'zi uchun ham, piyodalar uchun ham katta xavf omilidir. Reydlar davomida spirtli ichimlik iste'mol qilib harakatlangan haydovchilarning avtomashinasi jarima maydoniga olib kirilib, o'zlari narkologiya dispanseriga yo'naltirildi. Reydlar davomida tomosha ko'rsatishni xush ko'ruvchi haydovchilar ko'plab uchraydi. Ushbu fuqaro ham mast holda avtomashina boshqarib, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf solgani yetmaganday, reyd jarayonini tasvirga olayotgan tasvirchilarga ham tahdid qila boshladi. Qandaydir tanish bilishlarga aloqaga chiqish, inspektorlarni haqorat qilish, sodir etilgan qoida buzarliklarni unutishga yoki qonunlarni chetga surib qo'yishga yordam bermaydi. Rul boshqaruvidagi har bir fuqaro haydovchi deb ataladi. Haydovchining vazifasi esa belgilangan me'yoriy talablar doirasidan chetga chiqmaslik. Qoidalarni mensimaganlar nafaqat hamyonlariga, balki salomatliklariga ham jiddiy ziyon yetkazishlari mumkin. Xulosa shuki, hurmatli haydovchilar, qonun ustuvor bo'lgan yurtda yashar ekanmiz, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Siz tomoningizdan sodir etilgan huquqbuzarlik uchun jazo muqarrar. Bundan faqat o'zingiz ruhiy, ma'naviy, moliyaviy zararlanishingiz mumkin. Tanlash imkoniyati qo'lingizda. Yoki qoidalarga qat'iy rioya qilasiz, oilangiz bag'riga sog'-salomat yetib borasiz. Daromadingiz butunligicha oila budjetiga sarflanadi. Yoki xulosa o'zingizdan. Bundan tashqari hafta davomida yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan hududlarda noma'lum shaxslar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar fosh etildi. Jumladan 2023 yil 6-yanvar kuni soat taxminan 18:00larda noma'lum shaxs avtomobillar yuvish shoxobchasida qoldirilgan Tiko rusumli transport vositasini Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidagi Qo'rg'ontepa Xonobod avtomobil yo'lining Xonobod yo'nalishi bo'ylab boshqarib 5-chi maktab ko'chasiga keskin burilishi oqibatida mazkur ko'chani kesib o'tayotgan voyaga yetmagan piyodani urib yuborib, hodisa joyidan qochib yashiringan. Natijada voyaga yetmagan fuqaro og'ir tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Andijon viloyati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari, tergov va jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari bilan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida tanishiga tegishli Tiko rusumli avtomashinani go'yoki avtomashina boshqarishga qiziqishi bahonasida ruxsatsiz boshqarib, yo'l transport hodisasi sodir etgan 2000-yilda tug'ilgan shaxs aniqlanib, unga nisbatan Jinoyat kodeksining 266 moddasi 1 qismi hamda 117 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ish qo'zg'atildi. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Joriy yilning 23-yanvar kuniga o'tar kechasi Namangan shahrida noma'lum shaxs mulk egasi tomonidan eshiklari ochiq holda kaliti o'zida qarovsiz qoldirilgan Lacetti rusumli transport vositasini olib qochgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu jinoyatni voyaga yetmagan Namangan viloyati Uychi tumanidagi umumta'lim maktabining 8 sinf o'quvchisi sodir etganligi aniqlanib, Namangan shahar Boburshoh ko'chasida ushbu avtomobilda harakatlanib ketayotgan vaqtda ushlangan.
Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqoridagilarga ko'ra, barchangizdan o'zingizni mulkingiz bo'lgan avtomobillaringizga e'tiborli bo'lishingizni, ochiq va kalitini qoldirib tashlab ketmasligingizni avtomoykalarda va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalari va boshqa joylarda transport vositangizni boshqa shaxslarga ishonib topshirib ketmasligingizni so'raymiz. Shuningdek, ota-onalarga yana bir bor murojaat qilar ekanmiz. Voyaga yetmagan farzandingizni nazorat qiling. Ta'lim muassasalari, ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlikda huquqbuzarlik va jinoyatlarning oqibatlari to'g'risida muntazam ravishda suhbatlashishingizni yana bir bor iltimos qilamiz. Hafta davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalari va oqibatlarini yetkazishda davom etamiz. 2023 yil 22 yanvar kuni soat 12:30 larda Samarqand viloyati Payariq tumani hududidan o'tgan avtomobil yo'lining 6-kilometrida haydovchi Nexia 2 rusumli avtomobilini xavfsizlik kamarini taqmasdan katta tezlikda boshqarib ketayotib, o'zidan oldingi avtomobilni quvib o'tish maqsadida qarama-qarshi yo'lga o'tib, o'z yo'liga qayta tizilishga ulgurmasdan shu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan haydovchi boshqaruvidagi Captiva rusumli avtomobilni oldi qismiga borib urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Nexia 2 haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida shifoxonada vafot etgan. Hurmatli harakat ishtirokchilari, hafta davomida sodir etilgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarini yetkazishimizdan yagona maqsad sizlarni yo'llarda asrash va ogohlikka chaqirish. Sizning umringiz tezlikdan muhimligini yana bir bor eslatib o'tishdir. Aholi o'rtasida shunday tushuncha borki, yo'l transport hodisasi tufayli sodir bo'layotgan ko'ngilsiz holatlarga faqat haydovchilarni aybdor deb hisoblashadi. Yo'l harakati qoidalarining 19-bandiga ko'ra, yo'lning qatnov qismida, shuningdek piyodalar o'tish joylarida harakatlanayotgan piyodalarga telefondan foydalanish, tele, video mahsulotlarini ko'rish, radio, audio mahsulotlarni eshitish, kitob yoki davriy matbuot o'qish hamda e'tiborni chalg'itadigan boshqa elektron vositalardan foydalanish taqiqlanganligi belgilangan bo'lib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasiga ko'ra, bazaviy hisoblash miqdorining 1/3 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Shu o'rinda piyodalardan o'zlari uchun belgilangan joylardan yo'lni kesib o'tishlarini, sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementlar bo'lgan uski kiyimda harakatlanishlarini yana bir bor iltimos qilamiz. Sizga berilgan buyuk ne'mat, o'z hayotingizni yo'llarda qurbon qilmang, hurmatli piyodalar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprel kunidagi 178-son qaroriga asosan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarning barchasi muddatlariga qarab joriy yilda o'z kuchini yo'qotadi. Eski namunadagi guvohnomalar berilgan sanasiga muvofiq almashtiriladi. 2010 yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2023 yil 31 martgacha, 2010-2012 yillarda berilganlari 2023 yil 30 iyungacha, 2013-15 yillarda berilganlari 2023 yil 30 sentyabrgacha, 2015 yildan keyin berilganlari 2023 yil 31 dekabrgacha. Hozirda respublikamiz hududidagi davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmalarida ortiqcha ovoragarchiliklarsiz soddalashtirilgan tartibda almashtirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni hozirda hech qanday navbatsiz yaratilgan qulayliklardan foydalanib tez fursatda almashtirishga shoshiling. Ichki ishlar organlarini fuqarolar bilan doimiy hamkorlikda ishlashni ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 20 yanvardagi ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 10-son qarori tasdiqlandi. Mazkur qaror asosida ichki ishlar organlari xodimlarining kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksi qabul qilindi.
Mazkur kodeks ichki ishlar organlarida xizmat olib borayotgan har bir xodimning ham ma'naviy, ham xizmat jangovar va jismoniy taraflama professional kadr bo'lib yetishishida muhim o'rin kasb etadi. Endilikda yo'l patrul xizmati bo'linmalari xodimlarini fuqarolar bilan ishlash moduli bo'yicha uzluksiz o'qitish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Bunda Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida davomiyligi 144 soatdan kam bo'lmagan dastur asosida xodimlar har 3 yilda bir marta o'qitilib, maxsus sinovdan o'tkaziladi. Hamda sinovlarni muvaffaqiyatli topshirgan xodimlarga kelgusida ushbu sohada xizmat qilish huquqini ta'minlaydigan sertifikat beriladi. Yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida respublikamiz bo'ylab avtomobil yo'llarida, chorrahalarda, piyodalar o'tish joylarida transport vositalari haydovchilarining harakatini nazoratga olish, qoidabuzarliklarga chek qo'yish bo'yicha maxsus avtomatlashtirilgan onlayn rejimida ishlovchi kameralarni o'rnatish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Hafta davomida ushbu yo'nalish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar bo'yicha batafsil Oybek Rahmonov bayon qiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 7-dekabrdagi davlat tomonidan tartibga solinadigan sohalarga xususiy sektorni jalb etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 4913-sonli qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 22-apreldagi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga xususiy sektorni jalb etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 232-sonli qarorining ijrosi yuzasidan ayni vaqtlarda Ichki ishlar vazirining o'rinbosari Bekmurod Abdullayev, yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbariyati hamda tadbirkorlar ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tmoqda. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Prezidentimiz Qurto'qizovich hamda Vazirlar Mahkamasining 232-sonli qarorining ijrosini hamkorlikda hamda xalq manfaatlarini ko'zlagan holda ta'minlash masalasi kun tartibida turibdi. Uchrashuvda Uztelekom hamda kiberxavfsizlikdan ham vakillar ishtirok etishdi. Maxsus moslamalarni o'rnatish joylari, o'rnatishdagi talablarga rioya qilinishi, hududiy hokimliklar va yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan bog'liq masalalar muhokama etildi. Bundan avval tashkil etilgan uchrashuvlarda tadbirkorlar tomonidan bildirilgan ayrim takliflar va kamchiliklar bo'yicha ko'rilgan choralar haqida ma'lumotlar yetkazildi. Ba'zi hududlarda maxsus moslamalar o'rnatilgan yo'llarning jihozlanishi to'liq amalga oshirilmaganligi va bu holatlar fuqarolar tomonidan o'rinli e'tirozlarga sabab bo'layotganligi ta'kidlanib, aniq rejalar asosida har bir kamchilik yoki muammoning yechimi bo'yicha hamkorlikda ish olib borilishiga kelishilib olindi. Yo'l transport hodisasini kamaytirish inson o'limini, mana bu fuqarolarimizni invalid bo'lib qolishini oldini olish, mana shuni kamaytirish biz asosiy maqsadimiz. Uchrashuv qatnashchilarining barchasida maqsad yagona, yo'llarda tartibni saqlash orqali fuqarolarning erkin va xavfsiz harakatlanishini ta'minlashdir. Endi esa hafta davomida respublikamizda kutilayotgan ob-havo sharoitidan kelib chiqib, harakat ishtirokchilaridan transport vositalarini texnik holatini yana bir bor ko'zdan kechirib harakatlanishlarini so'raymiz. Ko'rsatuvni haftaning eng quvonchli xabari, ya'ni dunyoni ko'rishga shoshilgan qizaloq yo'l patrul xizmati avtomobilida tug'ilganligi to'g'risidagi xabar bilan yakunlaymiz. Yaqinda katta operatsiyani boshidan o'tkazgan va salomatligini endi tiklayotgan Farhodjonaga o'g'illari xorij safarida bo'lganligi sababli turmush o'rtog'i Inobatxon opa bilan kelinlarini tug'ruqxonaga olib ketayotganda avtomashina boshqaruvida biroz noqulayliklar sezgani bois yo'lda to'xtab qolishgan. Farg'ona xalqi yo'li avtomobil yo'lida xizmatga jalb etilgan Namangan viloyati yo'l patrul xizmati xodimlari tungi xizmatni olib borayotgan vaqtlarda Cobalt rusumli avtomashina xodimlar oldiga kelib to'xtab, kelinini tug'ruqxonaga olib borishda ko'mak so'raydi. Yordamga shoshilgan inspektorlar ularni xizmat avtomashinasiga joylashtirib olib ketayotgan vaqtda homilador ayolning holati yomonlashadi. Dunyoni ko'rishga shoshilgan chaqaloq tibbiyot bo'limiga yetib kelib ulgurmay, patrul avtomashinasida tug'ildi. Tug'ruqxona shifokorlari tomonidan zudlik bilan ko'rsatilgan tibbiy yordam natijasida ona va bolaning salomatligiga hech qanday ziyon yetmadi. 40-30 tezlikda ketayotgandi, xo'jayinimning mazasi yo'q edi. Keyin kelinimga endi to'lg'oq bino kelib qoldi. Farzand kelish kerak endi, tug'ilish kerak. Shunda nima qilishni bilmay qoldim men. Hayron qoldim endi. Qarasam, gay xodimlar turishgan ekan. Ularga shunday tushdim, shu kelinim ona bo'ladi. Yordam bering. Endi u holatini tushuntirib bera olmayman. Desam bular bir og'iz gapim bilan, "Xo'p bo'ladi." deyishdi. Dara kelinimni oldik. Bo'lmasam kelinim qanday holatda bo'ladi, tushunmayman men endi. Qizaloqqa butun jamoamiz nomidan sog'lik, salomatlik, uzoq va mazmunli hayot tilaymiz.
va albatta kelajakda yo'l patrul xizmati xodimi bo'lishiga tilakdoshmiz. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea hodisalar bilan men Dilnoza Rajabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat va xavfsiz yo'llar hamroh bo'lsin.